Menimcha ovoz yaxshi chiqsa kerak. Endi chunki mikrofonimiz yangi bo'ldi. Xo'p, bugun sizga berayotgan ma'lumotlarimiz, ya'ni alam haqida suhbatlashamiz. Xo'p, juda ham ko'pchilik insonlarda alam bor. Alam kimgadir nisbatan, qaysidir vaziyatga nisbatan bor. Bo'lishi mumkin ikki xil, buni biz ko'rib chiqamiz hozir. Alam bor o'tmishga nisbatan, alam bor hozir. Alam bor o'tmishdagi qanaqadir vaziyatlarga nisbatan, alam bor hozirgi vaziyatlarga nisbatan yoki odamlarga nisbatan bo'lishi mumkin. Mana oddiy misol. Xo'p, alam o'zi nima? Shu haqda qisqacha ma'lumot berishni boshlayman. Alam o'zi qayerdan kelib chiqadi? Bunga ham to'xtalamiz. Tasavvur qiling, siz xafa bo'ldingiz kimdandir. Mana, xafagarchilik. Bu xafa bo'ldingizda oradan 1 hafta yoki 10 kun yoki 20 kun o'tdi. Hech kim kelib kechirim so'ramayapti, hech kim kelib bu vaziyatni oydinlashtirmayapti va aynan ana shu mavhumlik sizni jahlingizni chiqaradi. Demak, birinchi xafa bo'ldingiz, keyin jahlingiz chiqishni boshladi. Jahlingiz chiqdi, shu jahl chiqqanidan keyin ham siz bu vaziyatga nima deyishimiz mumkin? Yechim yo'q, hech kim kelmayapti oldingizga, yechimini topilmayapti. Jahl chiqqanidan so'ng bu o'sha o'rtadagi qanaqadir o'sha vaziyatni oydinlatish uchun reaksiyalar paydo bo'ladi. Ya'ni siz o'sha jahlingiz chiqqan odamdan ko'rishni, misol uchun undan o'ch olishni, uni xafa qilishni xohlaysiz. Va orada yana qanchadir vaqt o'tdi, sizda bu xohishingiz qondirilmadi. Ya'ni siz undan o'ch ola olmadingiz, siz unga azob bera olmadingiz. Endi siz bu azob berishni qo'yib yuborasizda, ko'nglingizda, qalbingizda alam bo'ladi. Siz yomon hissiyotlarni his qilasiz. Va bo'ladi-yu, alami bor insonga nisbatan uni ishlariga muvaffaqiyatsizlik tilaysiz. Yoki kimdir unga o'lim tilashi mumkin. Bu alam. Shu odam o'lsin, shundan o'lsa qutulamiz, kasal bo'lsin, unaqa bo'lsin, bunaqa bo'lsin, ishlari orqaga ketsin degan tushunchalar bo'ladi. Bular alamni hosilasi hisoblanadi. Ya'ni alam har doim sizga birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa, sizni o'zingizga azob beradi. Alam. Alam birinchi insonni o'ziga ziyon. Buni nimaga o'xshatish mumkin? Tasavvur qiling siz, misol uchun ichki olamingizda, ya'ni ichingizda qanaqadir kichkinagina shar bor, kichkina shar bor va bu shar har kuni shirib boradi sharni ichkariga. Ya'ni siz kimdandir xafa bo'lgan vaqtingizda, jahlingiz chiqqan vaqtda, alam his qilgan vaqtingizda bu shar kengayib boradi. Adabiyotlarda ko'rinishi aytilishi bo'yicha, ya'ni ayollar kimgadir nisbatan alamni his qilgan vaqtda, bu alam yillar davomida bo'ladigan bo'lsa, ularda bachadonida muammo kelib chiqar ekan. Masalan bo'ladi-yu, er-xotin turmush qurdi, ayol o'sha turmush qurgan erini, turmush o'rtog'ini butunlay boshqacha deb tasavvur qilgandi va butunlay boshqacha bo'lib chiqdi. Va uni harakatlari, uni erkakni o'zini tutishlari bu ayolni jahlini chiqarardi. Hissiyotlaringizni, yomon hissiyotlaringizni ichingizga yutishingiz, kimgadir gapirmasligingiz, kimdir xato qildi, sizni xafa qildi, siz ana shu hissiyotlarni gapirmasligingiz sizga alamni beradi. Mana oddiy misol. Yuqorida ko'rdik alamni o'sha etap-metap qanaqa bo'lishi. Ya'ni siz turmush o'rtog'ingizdan jahlingiz chiqadi. Jahlingiz chiqdi, xafa bo'ldingiz. Xafa bo'lgandan keyin jahlingiz chiqdi. Jahlingiz chiqqandan keyin oydinlashish bo'lmadi va o'sha ko'rishni xohlamaysiz va unda alam bo'ladi. Ya'ni undan norozi bo'lasiz. Undan bezor bo'lasiz. Ko'nglingiz o'sha to'yadi deymiz u, to'yib ketasiz u odamdan. Bu alam. Mana oddiy misol. Ya'ni alam ayol kishi hamma alamlarni ichiga yutadi va uni ichki a'zolarida muammolar paydo bo'ladi. Ya'ni bo'lishi mumkin oshqozoni yoki har doim bosh og'riqlari bo'ladi yoki bo'lishi mumkin o'sha aytganimizdek bachadondan ko'pincha bo'ladi. Ya'ni bu ayollik bachadon uni ayolligini ko'rsatib beradi. Mana oddiy misol. Bunga yana bir misol keltirish mumkin. Erkakni alami bo'ladigan bo'lsa, erkak kishi alamni his qiladigan bo'lsa, erkaklik a'zolariga ta'sir qiladi. Ya'ni prostata bezida prostatasida qanaqadir bez paydo bo'lishi mumkin, o'simtalar bo'lishi mumkin yoki erkaklik quvvati sustlashishi mumkin. Erkaklik quvvatiga ta'sir qiladi. Erkakning motivatsiyasi o'ladi, erkakda o'ziga bo'lgan ishonch tushishi mumkin yoki bo'lishi mumkin boshqa holatlar bo'ladi. Mana oddiy misol. Bunga nima misol? Aytadi-yu, men o'g'limni uylantirgan vaqtimda juda ham yaxshi bola edi, juda ham kuchli bola edi. Hozir bilmadim nima jin urdi, motivatsiyasi tushib ketdi dedi. Ya'ni dangasa bo'lib qoldi dedi, ishtiyoqi o'ldi dedi.
Nima uchun? Aynan bu vaziyatda ham unga sabab etuvchi, uni ichiga alamni solishiga, alam tushishiga sabab bo'luvchi omillar bo'lgan. Mana oddiy misol. Xo'p, buni yana bir misol keltirish mumkin. O'tmishga nisbatan alam bor. Yaqinda bir ayol kishi keldi-da, psixolog huzuriga keldi-da, aytadiki, Firdavs, men misol uchun hozir turmush o'rtog'im bilan juda ko'p konfliktim bor. Kelisha olmayman. Ya'ni u misol uchun qaysidir kiyim sal kirib bo'lsa ham jahlim chiqadi, urush qilib ketaman, lekin o'sha urush qilishimga arzimaydi dedi. Ovqat yegan vaqtida hatto piyolasini salgina balandroq qo'yadigan bo'lsa, nimaga buni qo'yapsiz baland qilib? Nima men sizga kerak emasmanmi yoki men ovqat pishirgan ovqatim yoqmayapti, ayta olmayapsizmi? Uni yuzimga ayting degan fikrlarni bildirgan. Va u ayol o'zi aytibdi, Firdavs, men o'zim xohlamagan holatda, o'zim istamagan holatda menda bu narsa bo'ladi. Hatto ozgina ichkilik ichgan vaqtida ham meni jo'shib ketaman, zarar tegmaydi hech kimga. Ammo men jahlim chiqadi. Men bilmadim, yomon hissiyotlarni his qilaman. Hayot ko'zimga qorong'i ko'rinib ketadi dedi. Shunda ayol bilan suhbat davomida shu narsa aniq bo'ldiki, aslida eriga bo'lgan nafrati bu bolalikka borib taqalar ekan. Ya'ni uyda ota-onasi bu yosh bo'lgan vaqtida har kuni janjallashadi, otasi ichadida onasini uradi har kuni, bu qiz bola buni ko'rgan va ona bo'lmagan vaqtida qiz hatto shunaqa vaziyatlar bo'lganki, ona bo'lmagan vaqtida erkak kelib qizini kaltaklagan, misol uchun. Mana oddiy misol. Va bu travma, ya'ni bu alam, bolalikdagi alam endi turmush o'rtog'iga ko'chyapti. Mana oddiy misol. Turmush o'rtog'iga ko'chyapti. Turmush o'rtog'iga ko'chganidan keyin o'z-o'zidan muammolar yomon bo'ladi. Mana oddiy misol. Ya'ni insonlar alamda nima uchun his qilishadi? Tasavvur qiling, yaqin do'stingiz bor, tanishingiz bor. O'sha yaqin do'stingizga qanaqadir yaxshilik qildingiz, sizga yaxshilik qilish kerak bo'lgan vaqtda u yaxshilik qilmadi. Bundan jahlingiz chiqadi. Misol uchun. Jahlingiz chiqdi, xafa bo'ldingiz, ammo bu xafagarchilik qondirilmadi va ma'lum bir vaqtdan keyin bu vaziyatdan birinchi xafa bo'ldik, jahlimiz chiqdi. Jahlingiz chiqqanidan keyin o'rta oydinlashish bo'lmadi. Keyin u bundan uzoqlashasiz. Undan xuddi o'sha vaziyat uchun qanaqadir o'ch olishga harakat qilasiz. Buni ham imkoni yo'qmi? Endi alam bo'ladi. Alam saqlanib qoladi, bu alam. Mana oddiy misol. Shuning uchun alam bu insonni eng birinchi o'ziga zarar keltiruvchi omil. Alamlarni paydo bo'lish sababi bizni kutuvlarimiz bilan bog'liq. Agarda sizda kutuvlar ko'p bo'ladigan bo'lsa, sizda alam bo'ladigan bo'lsa, kimgadir nisbatan birinchi bilingki, ziyonni o'zingizga yetkazasiz. O'zingizga. Hatto kulib yurgan odamni alami ichida bo'ladi. Siz uni bilmaysiz. Hatto eng yaqin insoningizni sizga nisbatan alami ichida bo'lishi mumkin. Uni ma'lum bir harakatlardan, ma'lum bir so'zlardan bilishingiz mumkin, payqashingiz mumkin. Lekin oddiy odam sifatida, masalan, sizda unga nisbatan ma'lumot bo'lmayotgan bo'lsa, bilim bo'lmayotgan bo'lsa, siz uni bilmaysiz. Unda haqiqatan sizga nisbatan alami bormi yoki munosabatlari samimiymi? Sizga nisbatan munosabatlari soxtami yoki yolg'onmi yoki haqiqiymi? Buni bilish qiyin bo'ladi. Demak, alam haqida bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Agar savollaringiz bo'lsa, fikrlaringiz bo'lsa, albatta videoning tagida yozib qoldiring, chunki men shaxsan o'zim har bittasini ko'rib chiqaman. Bundan bu mavzuni berishdan asosiy maqsadim nima dedi? Alam hozir hatto menga ham murojaat qilishadi. Alam bo'yicha juda ham ko'pchilik murojaat qilishadi. Yana bir yechimni aytish yodimdan ko'tarilibdi. Demak, siz alamni his qilmasligingiz uchun birinchi navbatda o'tmishdagi narsalarni qo'yib yuborishingiz kerak bo'ladi. Masalan, meni ota-onam ichganligi, ota-onam janjal qilganligi, meni urganliklari, menga yomon munosabatda bo'lganliklari bu o'tmishda qolib ketdi. Bu menga hech qanaqa ta'sir qilish kerak emas degan tushunchani singdirishingiz kerak o'zingizga. Ikkinchisi, hozir siz alamni his qilmaslik uchun rahbaringizdan, ish joyingizdan, yana nimadandir, muhabbatni insonlarga emas, muhabbatni Xudoga yo'naltiring. Ya'ni har doim umidvor bo'ling Xudodan. Aytadi, to'ldirib ketaman, salgina cho'zildi yana. Aytishadi ko'pchilik, men savol beraman. O'zingizni yaxshi ko'rasizmi? Ha, men o'zimni yaxshi ko'raman dedi. Siz o'zingizni yaxshi ko'radigan bo'lsa, sizning ko'nglingizda kimgadir nisbatan alam bo'lmaydi. Mana oddiy misol. Xudo har birimizda, har bir insonda, eng dunyodagi eng yomon insonda ham bitta yaxshi sifat bor. Bitta yaxshi
bir xudo suyadigan bitta tomoni bo'ladi. Mana oddiy misol. Shuning uchun yomon insonning o'zi yo'q, ammo yomon xulqli insonlar bor. Va yana bitta narsani men aytib o'tishim kerakki, oilada biror kishida kimgadir nisbatan alam bormi? Bu albatta shu farzandlarga ta'sir qiladi. Ayolni eriga nisbatan alami bo'ladigan bo'lsa, misol uchun va bu bolalarga u ta'sir qiladi o'z-o'zidan. Yoki aksincha erni ayoliga nisbatan alami bo'ladigan bo'lsa, bu bolalarga ta'sir qiladi. Qanaqa ta'sir qiladi? Ayol eriga kuch yetmaydi. Jahli chiqqan vaqtda u yoki o'sha alamini bolalarga yo'naltirishi mumkin yoki alamini o'ziga yo'naltiradi. Ko'pchilik ayollari bolalarini yaxshi ko'radi, alamini shuning uchun o'ziga yo'naltiradi va o'zi kasal bo'ladi. Erkaklar esa ko'chaga emas, aksincha uyga bu alamni yo'naltiradi. Yoki kamdan-kam holatlarda erkaklar ichkariga oladi. Bu vaziyatda eng yaxshi yechim o'z bilimlaringizni, o'z qarashlaringizni, o'z munosabatlaringizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Bilim olishingiz kerak bo'ladi yangi. Ya'ni qimmatbaho kiyimlar, qimmatbaho mashina emas, aksincha qarashlaringizni o'zgartirish kerak bo'ladi. Afsuski, aynan shu O'zbekistonda bizning mentalitetda shunaqa bir qarash bor. Pensiya yoshigacha biz ishlaymiz, pensiya yoshiga yetgandan so'ng nima qilamiz? Davolanish uchun harakat qilamiz. Va tanamizda bo'layotgan ko'pgina kasalliklarning sababi biz kimdandir xafa bo'lganmiz, kimgadir nisbatan alamingiz bo'lishi mumkin, kimgadir nisbatan noroziligingiz bo'lishi mumkin. Bugun bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shulardan iborat edi. Sizdan bor yo'q ikkita iltimosimiz bor. Ya'ni bu birinchisi videoga albatta reaksiya qoldiring. Siz foydali nimadir olgan bo'lsangiz, fikrlaringizni yozib qoldiring va ikkinchi iltimosim bu videoni ko'rish kerak bo'lgan tanishingizga yuboring, chunki ularda ham kelajakda alam bo'lmasligi va hozir alamlari bo'ladigan bo'lsa, kimlardir xafa bo'ladigan bo'lsalar, zora buni yechim topsalar xursand bo'lamiz. Sog' va salomat bo'ling.